Çaxal çarşını 15-16 yaşlarında atam baxmadılı cümadıra burada orada İndi mana chanqozni mana musiqani o'rgangancha, cholg'u asboblarini o'rgangancha musiqiy belgilar, mana notalarga qarab o'rganiladi. Chanqozni o'qitish qanday, o'rganish qanday? Chanqoz bu ichki ovozda chalinadi. Buni ham o'ziga xos maktabi bor shunday. Chanqozda ham maktabi bor. Masalan, shu baxshilarni nimasi yonboshda, baxshilar yonboshda ichki ovozda aytiladi. Bu chanqovuz mana bu mamajonlarimiz, onajonlarimiz nima yuragidagi bor nima sirlarini, dardlarini chanqovuz orqali nima dardini chiqarishganda. Bu paytlarda masalan telefon bo'lmagan. Hozir nima bo'lsa telefonda mana shunday shunday deb aytish, masalan qayinsingil nima qiladi yo yorini sog'ingan bo'ladimi, hamma dardlarni chanqovuz orqali ifoda qilishgan. Bu chanqovuz chalish an'anasi hozir faqat Surxondaryoda saqlanib qolganmi, qanchalik saqlanib qolyapti, yoshlarga ham o'rgatilyaptimi? Yoshlarga ham maktabgacha ta'lim bolalarga o'rgatyapman. Shu o'rgatdi, kim o'rgatdi desa 7 yoshdan 70 yoshgacha o'rgatdi degan nima. Masalan qancha o'quvchingiz bor? O'quvchilarim 10 taga bordi-yu, lekin nikka nasib bo'lsa niyat qilib turibman, juda ham ko'proq yoshlarga o'rgatishdi. Maktabgacha ta'lim shu o'zimizni nimadar o'rgating deb talab tushyapti, o'rgatganman nasib bo'lsa. Men judayam faxrlanib bu yerga kelganim sababi baxshilar viloyatda baxshilar konkursida nima amerikaliklarga chalib berdim, serbiyaliklarga, gretsiyaliklarga, afg'onistonliklarga, chetdagilar judayam bizni milliyligimizga qiziqishadi. Mana shu mana ko'rayda bu chanqovuzni. Kim yasaydi bu chanqovuzni? Chanqovuzni birinchi ustalari asosiy Boysun, shu o'zimiz mana bu o'tirgan Boysun tumanida yaxshi yasashadi. Endi bizni o'zimiz Oltinsoydagilar ham yasab boshlar. Mana bu qanaqa temirmi bu, mismi? Bu temir, misdan ham yasashadi. Misdan yasaganlar juda ham baquvvat bo'ladi. Ya'ni jarangdor ovoz. Jarangdor ovozda bo'ladi. Bunisini tilida deysiz. Tili, tillar juda ham nafis, nozik bo'ladi. Bu tez egilib ketaveradi, manday nima qallab ketganda. Endi mana chalganda siz o'zingiz ichingizdan chiqarib chalasizmi yoki biror bir musiqaga nima deydi o'xshatib chalasizmi, qanday qilib yaratasiz nimasini, ichimdan kuyni qanday yaratasiz? Ichimdan ham chalaman, ichimdan ham chalaman, lekinlikda hozirgi nimada endi chunki biz nima erkin zamonda yashayapmiz, xudoga shukur. Nima desam ekan, mana bu oddiy misol, shoirimiz Usmon Azimni Karvon she'rlari masalan shunday kuy qilib chalaveraman, mana bo'yi bahori deb masalan shu muzikalarni chalaveraman, chalaman, lekin u momojonlarimiz masalan qo'zimarash nimalar deb chalishgan. Mana baxshilar doston aytishganda o'zlaridan ichlaridan kelgan hislarini ham qo'shib ifodalashadi va har safarida yangi bir narsa eshitishingiz haqida aytiladida. Chanqovuzni ham shunday shu nimani tinglasangiz yuragingizdan mana shu ichki ovozda mana ichki tomondan chiqarib aytsangiz bo'ladi. Masalan siz ismingiz kim? Gulsevar. Gulsevar. Mana shu mana Gulsevar deb Gulsevar xon deb aytaman. Rahmat. Sağ olun.